Asaka qaysi? Toshkentdan Astanaga, Almataga спальный salon avtobuslari ketmoqchi bo'lgan akalarimizga mana shunday комфортабельный avtobuslar. Kim ketmoqchi bo'lsa, ishonch nomerlar ekranda turibdi. Mana akalarimiz ketyapti. Boksер Qayerdan akalarimiz. tushyapsiz? Andijon, o'zimizni Ashardan ekan. Ashardan. Yotib olib ketyapsiz. Yotib olib ketish nechi pul bo'lyapti aka? Yaxshimi? Yoqdimi? Tavsiya qilsa bo'laveradimi? Kim ketmoqchi bo'lsa, ishonch nomerlar ekranda. Toshkentdan Astana hamda Almata shaharlariga спальный salon avtobuslarimiz. Ketish kelish istagida yurganlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zi kunlar isida bundan buyog'iga konditsionerlarni yoqib, maza qilib chig'anoq chiqarib ketadigan paytlar keldi. Kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Astanaga сидящий avtobuslarimiz ham bor, прямо qo'yiluvdi. Murojaat qilinglar, layklarni ayamanglar, kommentariyada izoh qoldiringlar. Assalomu alaykum do'stlar. Toshkent, Astana, Astana, Toshkent. Туда обратно спальный salon avtobuslar, zaryadka hamma sharoiti bor. Mana akalar ketyapti. Borib kelmoqchi bo'lganlar telefon qilinglar. Yaxshimi sharoit uka? Tavsiya qilsa bo'laveradimi? Tavsiya qilamiz aka, ketinglar. Borib keladiganlar nomerlarni yozamiz. Qaytmoqchi bo'lganlar WhatsApp, Telegramdan qila olasiz.